Alloh sizga Qur'on o'qish nasib qilgani qanday katta ne'mat ekanini bilasizmi? Ovozingizni xirlashiga qaramay, so'zlarni uzib, nafas olishingizga qaramay, oyatlarni buzib, xato qilishingizga qaramay, ma'nolarni tushunmay, amal qilmasligingizga qaramay, harflarni bir-biridan ajrata olmay, eslab qolishda sust bo'lishingizga qaramay, Alloh sizga kalomini o'qish nasib qildi. Farishtalar milliardlab ovozlar orasidan sizni ovozingizni eslab qolib, ixfo yoki qalqala qilishingizni hayajon bilan tinglab o'tirishlarini bilasizmi? Oyatlar orasida to'xtab olgan chuqur nafasingiz uchun ham qanday mukofotlar olishingizni bilasizmi? Alloh taolo kalomini o'qishingiz uchun millionlab odamlar orasidan aynan sizni tanlab olib, bu baxtni sizga nasib qilgani nimani anglatishini bilasizmi? U sizni jannat yo'liga boshlayapti. Ha, aynan sizni tanlab olgan va aynan sizga bu ne'matni ato etgan. Shunday ekan, bu yo'lda hech qachon taslim bo'lmang, orqaga chekinmang. Bilingki,